Bittasi emas, tagidagi emas, bu nasam deb biz shunaqa ekan, o'ka qarang ana. Mana. Daje loyda to'kilib ketyapti, tashlang ana. Любой нака, что волас, любой. Даже ikkiga ham bo'lmaydi, titilib ketyapti. Loyda, loy. Qo'l bilan ushlasangiz burdalanib ketyapti. Ko'p qavatli uy qurilishiga sifatsiz g'isht olib kelingani yuzasidan izoh berildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent shahridagi ko'p qavatli uylarni qurish uchun sifatsiz g'isht mahsuloti olib kelingani haqida video lavha tarqaldi. Videoda pishgan g'isht mahsuloti yaroqsizligi aytilgan. Loydek maydalanib ketyapti. Istalganini olib ko'ring. Ikkiga emas, titilib mayda bo'lib ketyapti. Qo'l bilan ushlab silkitilsa titilib ketyapti, deydi video muallifi. Holat yuzasidan Qurilish vazirligi matbuot xizmati izoh berdi. Toshkent shahar Yunusobod tumani O'sh ko'chasida joylashgan ko'p qavatli turar joy binolarining qurilishi Vazirlar Mahkamasining qurilish sohasiga oid yagona ma'muriy qurilish reglamentlarini tasdiqlash to'g'risidagi qarori bandlariga zid ravishda Toshkent shahar qurilish sohasida hududiy nazorat inspeksiyasini xabardor qilmagan holda amalga oshirilgan, deyiladi vazirlik axborotida. Lekin mas'ul idora qurilish ishlari reglamentining aynan qaysi bandlariga zid olib borilganiga aniqlik kiritmagan. Ta'kidlanishicha, qurilish firmasiga inspeksiya tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 99-moddasi 7-qismi, ya'ni shaharsozlik to'g'risidagi qonunchilikka muvofiq binolarni, inshootlarni yoki boshqa obyektlarni qurishga, rekonstruksiya qilishga va kapital ta'mirlashga taqiqlar, ya'ni cheklovlar belgilangan zonalarga shunday ishlarni amalga oshirish fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravardan 70 baravargacha, mansabdor shaxslarga esa 70 baravardan 100 baravargacha miqdorda va jarima solishga sabab bo'ladi va o'sha 99-modda 7-qismi bilan chora ko'rilgan. Mazkur qurilish obyektida 2022-yilning avgust oyi oxirlarida Ohangaron sof g'ishtlar MCJ tomonidan olib kelingan g'isht mahsulotlari sifatsiz ekanligi aniqlangan. Qurilish ishlariga yaroqsiz bo'lgani uchun g'ishtdan foydalanilmagan. Vazirlikning qo'shimcha qilishicha, hozirgi kunda Toshkent shahar qurilish sohasida hududiy nazorat inspeksiyasi tomonidan Ohangaron soft g'ishtlari MCJ korxonasiga nisbatan chora ko'rilmoqda. Bittasi emas, tagidagi emas, bu nasam deb biz shunaqa ekan, o'ka qarang ana. Daje loyda to'kilib ketyapti, tashlang ana. Любой нака, что волас, любой. Даже ikkiga ham bo'lmaydi, titilib ketyapti. Loyda, loy. Qo'lingiz bilan qilganingiz qanday edi? Asiniz o'z daje qo'l bilan 2 marta silkatsa agar bo'ldi, o'sha bilan uchangan titilib ketyapti. Qo'l bilan shuna olyapti, shuna titiyapti. Ammo buni rishat qilish kerak, shef, uni zavod bilan gaplashasizmi? Mana daje oddiy bitta ishni olasiz. Olib ham titilib ketyapti. Videoni tashlang ularga. Olaman deysiz, g'isht titilib ketyapti turgan joyida. Qumda. Aren Premium SP korxona rahbariman. Hozirgi kunda bizaga sifatsiz g'ishtlar kelgan va bu sifatsiz g'ishtlarni biz qurilishda asl deb ishlatganimiz yo'q. Kelgan joyida shuna to'kilgan joyida turibdi, bu yaroqsizligini bilamiz. Prokuraturaga yozib berganmiz. Prokuraturaga yozib berdingiz-a? Mana. Ko'rasizlar mana. Ohangaron zavodi bu. Firmasining nomi nima aka? Ohangaron sof ishlari. Ohangaron sof ishlari firmasining nomi.